Azizler, barchangizga yaxshi kayfiyat tilab, demak ki omon-omon dasturini devam ettiramiz. Baxt, omad, yaxshi bir kayfiyat hech biringizni hech qachon har qanday vaziyatda ham tark etmasin deymiz. Biz sizni uyingizga so'ramasdan 3ta mehmonni jo'natyapmiz. Birincisi baxt, ikincisi xotirjamlik va uchinchisi omad. Eshiklarni ochib qo'ying, ular siznikida bir umrga mehmon bo'lsin. Mana shunday baxtli, saodatli lahzalarimizga hech qachon ko'z tegmasin diye navbatdagi mehmonlarimizni yaxshi niyatlar bilan, yaxshi kayfiyatda studiyamizda qarshi olamiz. Baxtli oila vakillari, baxtidan, kasbidan baxt topayotgan ijodkorlarimiz Zulfiya Umirova hamda Hamidulla Toliyevlar. Kutib olamiz. Avvalambor Hamidulla aka, Zulfiya xon kelib sizlar deymiz. Xayrli tong. Yangi kun muborak bo'lsin. Rahmat, o'zingizlarga ham muborak bo'lsin. Katta rahmat. Juda ham yo'q demasdan kelganingizlar uchun. Juda ham sizga ham rahmat. Baxtli oila, chiroyli juftlik. Uzukka ko'z qo'ygandek bir-birlariga yarashib turishdi. Nima deydi? Ko'z tegmasin deb qo'ying. Ko'z tegmasin. Chiroyli ko'z tegdi. Voy, yaxshi bo'ldi. Havas ko'zi bilan baxt turibman. Tuf-tuf deb qo'ying. Tuf-tuf deb qo'ying. Ko'z tegmasin oilangizga. Rahmat aytganingiz. Bugun biz sizlarni qarshi olganimizdan baxtiyormiz. Umid qilamizki, siz ham bugungi tashrifdan afsuslanmaysiz nasib bo'lsa. Albatta, albatta. Baxtlimisiz? İlk savolimiz shundan iborat. Albatta, baxtliman. Bizdagi baxtli oila umuman yo'q bo'lsa kerak deb o'ylaymiz, chunki baxtliyiz inshaalloh, xudoga shukr. Necha yil bo'l turmush qurganingizga? Biz 2007-yil turmush qurganmiz. Mana salkam 14 yil bo'ldi. 14 yil, o'sha yaqinda 15 yil bo'lib qoladi. O'sha 15 yil bo'ladi deganimcha, o'sha 14 yil deb qo'ya qoldim. Kursdosh bo'lgansizlar-a? Yo'q, mendan bu vohliroq bitirgan. A siz keyin, a? Keyinroq bitirgan. Baribir shunda ham erkak kishi, hali og'ir vazmin bo'ladi, og'ir karvon bo'ladi. Birinchi men bunaqa bo'lgan. Birinchi ke seni men bitirtiray. Ikkalamiz bitta joyda o'qisak qo'y, urush janjal bo'lmasin. Lekin rashk buniki juda ham kuchliroq. Ketishdan oldin shu yoqqa ketyapman. O'shaning uchun ham birinchi buni bitirtirib olib, keyin men bitirganman. To'y o'qishdan avval bo'lgan ekanda. Yo'q, bitirgandan keyin bo'lgan. Demaklar o'qish davomida yaxshi ko'rishgansizlar. O'zi bilsangiz, ayol kishi doim bir qadam oldinda yuradi deydi. Lekin orqada yurishimizga kerak. Ayol kishi ham erkaklarga nisbatan aytadi-yu, faolroq ham o'sha o'ng va chap miya qismi teng baravar ishlaydi. Ay, erkaklarniki esa navbatma gelma-gel degani uchunmi balki biz bulardan ko'proq ayollar doim har narsada nima deydi, ilgarilab ketamiz. Qo'llab-quvvatlab turamiz-da. Qanaqa topish Yani bilamiz o'qish davrida, lekin birinchi qadamni kim qo'ygan? Birinchi qadamni men qo'yganman, chunki ko'proq onamga o'xshaydi. Onamga o'xshaganligi uchun ibosi, hayosi, o'zimizni o'zbekona bo'lgani uchun shu tortgan. Lekin nima deydi? Yurak jiz etganda, xullas. Yurak voz etgan, jiz emas. Yongan ekan-da. Portlab ketgan. Kanadan chiqib ketgan. Kanadan chiqib ketgan. Haligacha joylashtira olmayman. O'sha hayajon, o'sha birinchi ko'rganimdagi hammasini aytib yuboraveraymi? Bo'ldi. Sen sir qolsin. Sir fosh qilyapsiz. Shunaqa biz boshlaganmiz. Kelin bola siz gapiring endi. Kelin kiyoshi o'zi bo'lyapti. Xudoga behisob shukr avvalambor, taqdirimda bularni uchratganimdan juda ham baxtliman. Albatta. Albatta bular qadam qo'yganlar. Bular meni to'g'risi oshiq qilganlar, keyin men sevib qo'yganman. Qanaqa yigitlar bor-ey. Xudoga shukr, mana hozirgi kunda 4ta farzandimiz bor. Kattasi Umrzo bo'lsin. Farzandlarimiz kattasi mana 13 yosh. Dastyoram. Endi bugungi so'rovnomamiz muxlislarimizga yuzlanib, shunday savol bilan murojaat qilganmiz. Bu borada sizning ham qarashlaringiz, fikrlaringiz bor. Bularni hammasi baxtda, Hamidulla aka, to'g'rimi? To'g'ri. Mana kalitlar. Hamma kalit bularda ekan. To'rtta ekan kalit. Endi hozir aytyaptilarki, mana hozir Zulfiya opam ham rashklari kuchli ekan, Hamidulla akam ham rashklari kuchli ekan. Xo'p, rashk sababli uyda qozonlar, likopchalar, laganlar uchgan paytlari bo'lganmi? Albatta bo'lgan. Bu savol kimga? Ikkalinglarga. Mana hozir ham uxlab ko'tarib kelaman. Bilasiz, to'g'risini aytaman. Bemalol to'g'risini aytib, polvonlar yolg'on gapirmaydi. Yo'q, men bilasizmi?
Hiç nesinden korkmuyum ve iyi, rast gapirishdan ham korkmuyum. Hiç kimden ham korkmuyum ben deyim. Ya doğru, Allah'dan korkandan korkamam. Ya bunu koşma etiriyle hazır. Bunu koşma etiriyle, bilesin mi? Ben doğrusunu etsem, mahtan işlemesi, doğrusunu etiyorum, hafı bulmuyorsam, avukat kimiydi evde? Demek ki, çünkü avukatta ben bazıda bu balların terbiyesi, bu cüdüm muhum. Bollarga qarab ba'zida qo'y urinma deb men ko'proq o'zim asrayman. Ayol kishi bitta gul, uni asrasang chiroyli bir anaqa ifor. To'g'ri, angrendan ko'p o'tib qaytishingiz kerak. To'xta, shu joyda to'xta. Bular hozir ovqat haqiqatdan to'g'ri, ovqat qilmasligim rost. Faqat eng mana siz ayol kishisiz, o'zingiz bilasiz, eng qiyin ishni qilaman. Ovqat tayyorlashdan oldin oshxonaga kiriladi. Hamma anjonlar taxlangan, tayyor turish kerak. Sabzavotlar to'g'ralgan, kapkirlar hammasi qozon ichida, yog'lar tayyor, hammasi tayyor. Sochiqlar, salfetkalar, o'sha bel nima deydi, fartuklar hammasi tayyor. Bular faqat ovqatni qilarlar. To'xtab turing, o'zi maqtavasin. Keyin ovqat qilib bo'lganiga yig'ishtirish o'zimi bo'ynimda. Bular aytadilar, men 20 minutda oshni yarim soatda pishiraman dedilar. Men aytaman ekan bularga, agar siz ham menga yordam berib hammasini tayyorlab qo'ysangiz, men ham 20 minutda 15 minutda pishiraman deyman. Bular ovqat qilib chiqadilar, orqasidan 2 soat men tozalab, kafellarni artib, hamma joylarni, anjomlarni tozalab, gazlarni yuvib menga aytdilar, biz pechatka kiyib yuvgan deydilar. Men aytdim, siqilib ketmaysam, yo'q, pechatka kiyib yuvishim kerak, bo'lmasa qo'llarim qarib ketadi deyman. To'g'ri, yosh ko'rinishim kerak siz uchun. O'shaning uchun bular doim ovqat qilishlaridan oldin hamma sabzavotlarni biza tayyorlab beramiz. Boyagi likopchilar oyda necha marta uchadi endi? Ishimizga qaraganda bir oyda 2 marta uchtirar ekan. Oyda emas. Bir oyda 2 marta emas, to'xtang, men to'g'risini aytaman. Shunaqa deyishdi. Hayitdan oldin uchdi. Yomon uchdi. Hayitdan oldin nima? Mahalladagilar aytdi. Hayitdan oldin nima? Kapkir. Men shunaqa odatim bor. Nimani olsang joyiga qo'y deyman. Nimani olsang joyiga qo'y. Tartib bo'lishi. Pulni olsang ham joyiga qaytib qo'y. Yo, u qaytmagan. Shu paytgacha qaytmadi. Pul olindi, qaytmadi. Endi hamma narsa qilinadi. Men bilasizmi? Anaqa deb 8 soat gapirgandan ko'ra topolmadimmi, otib yuboraman. Bir xil ekanmiz, alhamdulillah. Bir xil ekanmiz, yashaymiz. Aytildimi shu narsa? Shu joy turish kerakmi? Turish kerak. Ko'zingizlarning oldida turibdi, baraka topkurlar. Mana turibdi, voy tavba deyman. Mana hech narsani topisha olmaydi. Topisha olmaydi. Hamma aytibman, qozon kapkir qozonchida turish kerak. Qani kapkir deyishadi? Bo'lmasa kapkir joyida turgan bo'ladi. Lekin o'sha joyda olib qozonchiga solib qo'yish kerak. O'zi bilasizmi, mana shu 4 oymi, 3 oymi bo'libdi-da, ancha bo'lib ja bir-birimiz bilan shunaqa tortishib gaplashmay, o'sha urushmay qo'ygan ekanmiz. Biz zerikarli. Ha, bo'ltirish kerak, bo'ltirish kerak. Siz bilan qiziq. Bo'ltirish kerak ekan. Shu endi o'sha kuni shunaqa bo'ldi. Endi men ko'proq ba'zida o'zim to'rsib, ovqat qilishni o'zim yaxshi ko'raman. O'zim shu onamdan yuqqanmi, otamdan yuqqanmi? Ko'proq bizni bilasizmi? Ayollarni ko'proq avaylash kerak degan bizda shior bor. Ayol kishini avaylanmasang, seni erkak kishi bo'lib olim bo'lganing qayoqqa deydi-yu. O'shaning uchun bizning oilamizda qiz bola bo'lmagan. Onam ham juda nima qilganlar, havas qiladi qiz bolalarni. O'shaning uchun adam ham, oyim ham har doim ham ayol kishiga har doim mehr oqibatda, hurmatda bo'laring deydi. Shu jahlimga tepib qo'yib ba'zida bunday qarayman, shu ko'z o'ngimga onam ha, deb mashinada turadi, bo'ldi. Shu. Aksi bularda sizning yutug'ingiz ekan bu. Bularning oilasida 4 ta o'g'il bo'lsa, bizada 6 ta qiz. Oilamda o'g'il yo'q. Men 2-chi qiz bo'lsam, bular 3-chi farzand, men bularga aytaman. Siz o'g'il bolacha tarbiya topgansiz. A bizani oilada o'g'il bola bo'lmagani uchun men qiz bola, erkak toy, qiz bolalarga biz baribir ota-onamiz boshqacha tarbiya bergan. 5 ta bo'lsangiz bo'lar ekan. O'shaning uchun bir-birimizni kamchiligimizni to'ldirib boramiz-da, bular aytadilar. Doim men jahlim chiqqanda sen past kelib turgin dedilar. Xo'p bo'ladi, deyman. Eng to'g'ri yo'l shu. To'g'ri. Endi ijodga qaytsak, qaytamiz, qaytamiz. Mana ikkalovlari ham teatrda birga ancha yillar ishladinglar, to'g'rimi? Qo'ming nomidagi O'zbekiston davlat musiqali teatrida. Hamidullaga endi katta loyihalarni amalga oshirish uchun bugungi kunda teatrda ishlamayaptilar, lekin Zulfiya xonim ishlayaptilar. Mana sizning rollaringizda ko'p kuzatganman-da, spektaklda ham, video filmlarda ham o'sha ekranlarda sizni shunaqa bir istirob chekkan ayol. Ha, nima deydi? Oilasi uchun o'sha jonini beradigan o'zbek ayoli. Ha, o'zbek ayoli yig'lagan. Shunaqa dardli rollarda ko'p ko'ramiz-da, nima bu shunday?
o'zingizni xohishingiz bilan beriladimi bu rollar yoki yoki sen zo'r o'ynaysan-da Zulfiya deb shu chaqiradimi? Sizda zo'r o'xshaydi deyshadimi? Aytishadi-yu, aktyorni katta kichigi bo'lmaydi albatta. Rolni katta kichigi bo'ladi deydi. Mana teatrda ijodiy faoliyatimga 15 yildan oshgan bo'lsa, xudoga behisob shukr, juda ham baxtliman. Teatrda deyarli hamma orzu qilgan rollarimni o'ynadim. Otabek Kumushda Kumush Bibi, Layli Majnunda Layli, Farhod Shirinda Shirin, mana masalan Ozarbayjon spektakli, o'sha eng sara asarlardan Ashin Malala. O'sha Ozarbayjon xalqini gultoji merosi bir qanaqadir nima deydi asari. O'sha spektaklni ham bizani ustozimiz Ahad Farmonov o'tgan zamon bilan hozirgi zamon talqinida spektakl qilib tomoshabinlarimizga havola etdik. Juda juda chiroyli qabul qilishgan. O'sha spektakl qo'yilganiga ham ancha yillar bo'ldi. Mana hozirgi vaqtgacha o'sha spektaklni ijro etyapmiz. Orada necha marta dekretga chiqib, qaytib ishlab shu spektaklni ijro etyapman Gulchehra rolini. Mana yana Tohir Zuhra spektaklida Zuhra rollarim. Eng zo'r rollarni ijro etgan ekan. Xudoga behisob shukr, shuning uchun armonim yo'q deyman. Lekin bitta narsa tarixiy asarlar, klassik asarlar. Bizani Nodira begim, Zebunuso begim, Uvaysi. Mana shu asarlar xudo xolisi bizani teatrda olinsa, musiqali qilib, albatta mana shularni ham ijro etish orzu istaklarim. Mana yaqinda xudo xolisi biz 32 ga chiqdik bugundan. Bugun ham ta'tilga chiqdik. Ta'til oyi davomida xudo xolisi mana Mashraf spektakliga tayyorgarliklarimiz boshlandi. Deyarli 50% tayyor. Nomi ta'tilda endi bularning. Nomi ta'til, lekin tomoshabinlarga ta'til bu. Biz dam olish jarayonida o'shani izlanamiz, o'sha rolimizni, obrazimizni talqinini izlab topib, qahramonimizni shakllantiramiz. Birga ham rol ijro etganmisizlar? Albatta. Qaysi spektaklda? Ya spektakldan. Bilasizmi, o'zi aslida Tohir manman. O'zi aslida Otabegan manman. Majnunam manman. Endi nima desam bo'ladi? Endi bu hozirda teatrda ishlamayotganim uchun, lekin kelajakda bor. Xudo xolasa, shu Tohirda o'tgan kunlarda shu Otabegda o'zimni sinab ko'rmoqchiman, lekin shu sohani bitirganman. Shu sohadan xabarim bor. Hozirgacha xabarim bor. Hozirgacha shu sohadaman. Lekin shu boshqa seriallarda o'ynaganmiz, lekin spektaklda hali sahnada birga o'ynamadik. Lekin rejamizda bor. Ba'zi bir oilaviy sabablarga ko'ra bular chekinish qildilar teatr san'atidan. Lekin agar bular teatrda ishlaganlarida haqiqatdan mana hozir teatrimizda Mehribekjonov bilan Sasha Bekjonov juftliklarimiz bor, baxtli juftliklarimiz juda ham ko'p. Biz ham shular qatorida bo'lardik, lekin bularga teatrga qayting deyman. Nima to'sqinlik? Yo'q, bir qozonda ikkita qo'y kallasi qaynamaydi. Men yaxshisi o'zimni chetda o'zim ijodiy albomlarini ustida ishlaydilar. Qo'shiqlar yozadilar onalarimiz, farzandlarimiz. Ovozi juda go'zal. Respublikamizda siz kabi baxtli, namunali, har qancha ibrat qilsa arziydigan oilalar ko'paysin deymiz. Baxtingizga ko'z tegmasin, bir-biringizni seving, ardoqlang, farzandlarning baxtu kamolini qo'sha qarib ko'rib yuringlar. Ijodingiz bundan-da yuksalaversin. Shunday fayzli, shunday yosh, navqiroq institutni kecha tugatganday shu taassurotlar. Yosh hamon olamiz, qarang. Adashmasam bilib o'qiganmiz, to'g'rimi? Oldimga ketdimmi? Qaysi yillar o'qidingiz? 2001-yil kirgan bo'lsam, 2005-yil bitirganman. Ozgina ertaroq bitirib qo'ygan ekan. Siz kirgan yilingizmi o'zi? Yo'q, yaxshi ma'no deb aytdim. Ko'rganmizda mana. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Mana shu yana bir bor aytaman, baxtli oilangizga, qo'rg'onga ko'z tegmasin. Farzandlar katta bo'layotgan ekan, to'ylar hammasi oldinda ekan. Birgalikda bo'lsin. Birgalikda bo'lsin. Sizga ham nasib qilsin shunaqa pullar, to'g'rimi? Albatta. Bu hayot seni menga berdi deb haligi yaqinlarimizga aytaylik, aytaylik, ularni isqor etib qo'yaylik. Aytishdan uyalmaylik, charchamaylik, to'g'rimi? Albatta. Chunki umr bugungi kun ertaga qaytib kelmaydi. Bugun yoningizdagilar g'animat ajdodlar, ularni asrab, ardoqlab, ichimizdagi, o'sha dilimizdagi niyatlarni ko'ngil tilaklarini aytib qolishimiz kerak. Bu bilan Anvar aytmoqchiki, ketib qolishmaydi, hamisha yo'limizda bo'lishadi, bizni har doim qo'llab-quvvatlab turishadi demoqchilar. Albatta, albatta. Tashrif uchun rahmat. Rahmat. Mana shu quvnoqlik, mana shu samimiyat sizlarni hech qachon tark etmasin. Ilohim. Teatrdagilarga, bizni tanlaydiganlarga hammalarga salomlarimizni yo'llang. Bu yoq Andijon, O'sh, bu yoq Angren, hamma birodarlarga, yaqinlarimizga. Rahmat. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar. Azizlar, omon-omonda mana shunday quvnoq lahzalar bilan dasturimizni davom ettiramiz.